O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'tgan yilning mart oyida urush va mehnat faxriylari Respublika pansionatiga tashrif buyurgan edi. Davlatimiz rahbari u yerda madaniy-ma'rifiy tadbirlar o'tkazish uchun yangi bino qurish, pansionatga tutash 3 gektar maydonda esa nuroniylar bog'ini tashkil etish bo'yicha mas'ullarga topshiriqlar bergandi. Oradan 1 yil o'tib, yangi bunyod etilgan nuroniylar bog'i ilk mehmonlarini qabul qildi. Mazkur manzilda 600 dan ortiq daraxtlar ekildi, soya salqin xiyobonlar va ayvon barpo etildi. Mehribonchilik qadr qimmat oliy darajada. Bu joylarimizni oldin juda ham qurimsiz, chekkalik zorlay edi betlar. Bayramga juda katta tuhfa bo'ldi. Такое я никогда не видела. Жить хочется. Bugun mana shu ishni o'zi qadr. Видите, как мы веселимся и живем очень хорошо. Yosh ulug' insonlar tilidan yangrayotgan bu so'zlarni jamiyatdagi yangilanish va o'zgarishlar, zamonaviy sharoitlar, baxtiyor va farovon hayot, asosiysi dildan ulashilayotgan mehr-muhabbat uchun minnatdorlik ifodasi desak mubolag'a bo'lmas. Shu onda vaqt charxpalagini deyarli bir yilga ortga surib, go'zal manzaraga poydevor bo'lgan xayrli tashabbus, mas'ullar uchun yangi vazifalar yangragan samimiy muloqotni yodga olsak. 2021 yil 6 mart kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi urush va mehnat faxriylari uchun Respublika pansionatini ko'zdan kechirib, muassasada yashayotgan faxriylar bilan suhbatlashdi. Bu yerda davlat ta'minotiga olingan 138 nafar nuroniy uchun sharoitlarni yanada yaxshilash, keksalarning jamiyatdagi ma'naviy-ma'rifiy hayotdagi faolligini oshirish yuzasidan tegishli topshiriqlarni bergan edi. Chindan da xayrli tashabbus, mehrga, e'tiborga tashna ko'ngillar uchun g'amxo'rlikning yorqin ifodasi. Xalqimizga xos saxovat, muruvvat, oliy janoblik ramzi. Davlat rahbarining topshirig'iga asosan urush va mehnat faxriylari uchun Respublika pansionatiga tutash bo'lgan ushbu 3 gektarlik qarovsiz hudud bugun tanib bo'lmas qiyofaga kirdi. Nuroniylar bog'i 9 may xotira va qadrlash kunida ilk mehmonlarni qarshi oldi. Ham pansionat ham tuman aholisiga maroqli hordiq, musaffo tabiat qo'ynidagi foydali sayr, do'stu birodarlar bilan shirin suhbat uchun ajoyib manzilga aylandi. Muhtaram yurtboshimiz har doim qayerga borsalar, majlisga borsalar yoki katta bir jiddiy ishlar farmon qabul qilayotganda boshqa qilayotgan nuroniylar, nuroniylar deb ko'p qayd etib, faqat og'izda emas, mehribonchilik, qadr-qimmat ularga ko'rsatayotgan oqibat mehr oliy darajada. Mana ketma-ket buyurib chiqqan farmonlar, ketma-ket yaratilgan imkonlar, sanatoriya deysizmi, turizm, sayohatli joylarga borishlar deysizmi, muqaddas joylarga borishlar deysizmi, buni yetib yetib bo'lmaydi. Shijoatni, g'ayratni shu xalqqa qancha bo'lsa yengillik yaratib berishni, xalqi ko'ynini olishni, uni dardiga darmon bo'lishni bizani yoshlarimizga Prezidentimizning faoliyatlari o'rnak bo'lish kerak. Nainki yoshlarga, o'rta yoshlarga ham qolaversa nuroniylarga ham o'rnak bo'lish kerak. Mana shuni qadriga yetishimiz kerak. Mana qarang, hozirgina lentani kesdik. Birinchisini mana odamlar kirib kelayotganini qarang. Vela yo'lakchalar qilingan. Mana qanchadan qancha mana shiponlar qilingan, xalqil qarang qancha daraxtlar ekilgan, yana qancha daraxtlarni tayyorlab qo'yishibdi. Faras qiling, shunaqa katta joy. Mash daraxtlar katta bo'lganda, hosil meva berganda odam bahridili qanaqa ochiladi. Tuman uchun juda katta bir katta tadbirlar o'tkazadigan, katta marosimlar o'tkazadigan juda ham chiroyli shirab ochiq havoda bo'pti. Shuning uchun yurtboshimizga mingdan ming rahmat nuroniylar nomidan. Arkadan kirar ekansiz, ikki tomondagi maroqqancha usulda bezatilgan devorlar e'tiboringizni tortsa, aylana shaklidagi ajoyib ishkom milliy ruh o'zbekona qadriyatlarni mujassam etgan. 18 turdagi uzun nihollari ko'kka bo'y cho'zmoqda. Qoq markazga lola daraxti ekilgan. Ajoyib manzara. Ishkom atrofidagi o'rindiqlarda esa mahalla ahli, pansionatdagi keksalar, yoshu qari jam bo'lgan. Мне уже за 70, и я такую красоту никогда не видела. Спасибо нашему президенту.
Yaşım 70'dan aşken bulsa da bunday güzellikini hali ko'rmagandim. Prezidentimizden bunday e'tibor, bizge bo'lgan mehr muhabbat, g'amxo'rlik, ajoyib sharoitlar uchun minnatdormiz. Bog'ni boshidan oxirgacha aylanib chiqdik, juda katta va chiroyli. Men bu muassasada uzoq yillardan buyon yashab kelayotganim bois, bog'ining o'rni qanday xarob ahvolda bo'lganini yaxshi eslayman. Bugun esa uni ertakka qiyoslash mumkin. Bu darajadagi e'tibor 1-maydan pensiyalarimizning oshirilishi, barchasi biz uchun qo'shaloq bayramga aylandi. Bunday imkoniyatlarni avval ko'rmagandim. To'g'risi, bugun atrofga, borliqqa hamohang holda chiroy ochib yashagin keladi. И такое я никогда не видела. Я просто, вы знаете, жить хочется. Еще больше, еще краше быть. Радость, такой праздник. Bugun katta xursandchilik, bayram. Prezidentimizga bunday sharoitlar uchun rahmat aytamiz. Ajoyib bog' barpo etib berishdi. Zamonaviy klub qurildi. Dam olishimiz uchun barcha imkoniyatlar mavjud. O'zingiz qanday xursandchilik qilayotganimizga guvoh bo'layapsiz. Bu yerda hayotimiz a'lo darajada. Darhaqiqat, bu yerda aholining barcha qatlami uchun imkoniyatlar mujassam. Ulkan shaxmat donalarini ko'tarib, o'zgacha ishtiyoq bilan o'ynayotgan bu otaxonlar qaysir ma'noda shijoat bobida yoshlarga saboq berayotgandek. Atrofda esa turli tuman yarmarkalar, kichik davralarda askiyayu suhbatlar, o'yin kulgi avjida. Bu joylarimizni oldin juda ham ko'rimsiz, tashlandi joylarga o'xshagan chekkalik zorlaydi deb aytdilar. Zavolan bir eng katta rahmatlarimizdan minnatdorchiligimizni chin qalbimizdan prezidentimizga aytamiz. Hamma narsa qiziq bo'lman. Bu bog'larning havolarining tozaligi, bu qavat-qavat binolarni ko'rib, voy oldin o'tganimizda bunaqa emas edi bu aytdilar deb gapiribmiz. Bir-birimizga savol berib yuring, bu yo'llarni bir aylanib chiqib o'zi. Keyin qariyalarni tabriklab, keyin boshqa ishimizni qilamiz deb aylanib yuribmiz. Keyingi yillarda muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan mamlakatimizda iqtisodiy, ijtimoiy sohalarda juda ko'p g'amxo'rliklar qilinmoqda. Mana bu nuroniylar bog'ini ochilishini eshitib juda xursand bo'ldik. Kayfiyatlar a'lo. Bu nihoyatda obod, go'zal, bir necha gektar maydonni egallagan hudud. Nuroniylarni dam olish uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Qarang, mana o'rindiqlar, daraxtlar ekilgan. Daraxtzor, salqin, piyodalarning yuradigan yo'llari, aravachalarda yurishadigan bo'lsa, ularga alohida yo'l, hamma tarafdan sharoitlar yaratilgan. Buning uchun endi biz muhtaram prezidentimizdan juda nuroniylar, minnatdorbiz. Bu endi shu bayramga juda katta tuhfa bo'ldi, sovg'a bo'ldi. 18000 kvadrat metrlik yashil hududga 600dan ziyod daraxt ko'chatlari ekilgan. Gulurayxonlarning xush ifori ko'ngilga huzur bag'ishlasa, 700 metrlik veloyo'lak aholini sog'lom turmush tarziga undovchi bir omildek ko'yo. Atrofga 6ta shipon qilinib, 52 yaqin o'rindiqlar o'rnatilgan. Bog' bo'ylab ajoyib dizaynga ega 120 ta yoritish chiroqlari Ziyo mahallasiga yanada nur fayz taratmoqda. Kelgusidagi rejalarda sport va bolalar maydonchalarini qurish, kuzatuv kameralarini o'rnatish, Wi-Fi zonalarini tashkil etish mo'ljal qilingan. Xotira qadrlash kuni mana shunaqangi bir katta, chiroyli, eng asosiysi tez kunda nuroniylar uchun mana shunaqangi bog' yaratildi. Bir qarang go'zalligini. Bu yilgi yilimiz inson qadrini ulug'lash. Bugun mana shu ishi o'zi qadr. Endi nuroniylar mana shu yerga kelib ertalab ana shu mashqlarni shu yerda bajarishadi. Bir 15 kun, 20 kundan keyin bu yerda ham nuroniylarimiz mana shu yerda gimnastika bilan shug'ullanayotganligini, velosiped haydab turganligini azonda ertalab ko'rishingiz mumkin. Men unga ishonchim komil. Bugungi kunda respublikamiz bo'ylab 34 ta muruvvat va saxovat uylarida qariyb 9000 nafarga yaqin yoshi ulug' yurtdoshlarimiz umr guzaronlik qilmoqda. Ular hamisha davlatimiz e'tiborida. Bugungi o'zgarish va yangilanishlar mehrga, e'tiborga muhtoj bu insonlar taqdirida ham yorqin iz qoldirayotgani bor gap. Olmazor tumanida barpo etilgan nuroniylar bog'i respublikamizdagi aynan shunday mehr saxovat manzillari uchun namuna bo'lsa ajab emas. Zero bu duolar ijobati inson qadr qimmatining ulug'lanishi, xalqimizga xos boqiy qadriyatlarga xayrixohlik va taraqqiyot yo'limizning muhim tamoyillarga sadoqat ramzidir.